Bir qizga bir yigit uylandi. Uylangandan keyin qarasa hali qizni bitta oyog'i kalta ekan. Uzun ko'ylakni kiygan, oyoq kiyimini birini ikkinchisidan balandroq qilib kiygan, shu bilan oyog'i tekkizday bo'lib turmush qurdi. Sir fosh bo'ldi. Endi kuyovni oilasi to'polon ko'tardi. Qo'yib yuborasan, bizni aldatdi. Ammo bu yigit nima dedi? Vallohi qo'yib yubormayman dedi. O'zim yoqtirib oldim, taqdirim ekan bo'ldi, yashayman dedi. Endi qarang, hech qancha vaqt o'tmasdan Alloh taolo mana shu yigitga, shu ayolga uylandi, shu qizga uylandi, juda katta bir xayriyat berdi. Shu ayolga uylangan yigitni peshonasi ochilib, boy badavlat bo'lib ketishligi kerak edi. Demak, shu ayolga uylanmaganida shu narsa kelmas edi. Shu ikkalasi bir bo'lgandan keyin xayriyat taqdir qilganda, uni ham peshonasiga, buni ham peshonasiga. Shuning uchun siz bilan biz kutgan tomondan yaxshilik emas, yomonlik kelib qolishi mumkin. Siz bilan biz yomon deb o'ylagan ishda xayriyat bo'lib qolishi mumkin. Buni kim biladi?